assalomu alaykum sizni kanalimizni ko'rib turganimizdan xursandmiz bugun inkubator va inkubatsiya haqida gaplashamiz ko'rib turgan inkubatorlarni o'zim yasaganman ichiga oddiy zar qoplangan o'rtasida oltmish vatli lampochka yonib turibdi ichi o'ttiz beshga ellik balandligi oltmish besh santimetr ichiga ellikta tovun tuxumi bir yuz saksonta bedana tuxumi ketadi a o'rtada turgan suviidish bu vlaжнini ta'minlab turish uchun bu yerda turgan ikkita termometr gradus o'lchash uchun vaqtni bilish uchun влажныйi ko'rib turish uchun qo'yilgan ikkita qo'yilganini sababi elektronni kechroq ko'rsatadi mana bu oddiy termometr tezroq aniqroq ko'rsatadi ikkita bo'lgani ham ishonchliroq bo'ladi tepaga chiqardigan bo'lsak tepada hop transformatorimiz bor bu tokni bizaga pasaytirib balon qilib beradi bu yerda mana oltmishtalik лампоchka pasayib ko'tariladi o'zimizga kerakli gradusni yo ko'tarib yo pasaytirib olamiz pas balon qiladigan joy bu yerda bu охлаждение uchun ichidagi namlikni pasaytirib ko'tarib turish so uchun i tuxumni sovutish uchun man shu oxirdagi jadvalda ko'rsatib e, ketganman aytib ketaman qachondan boshlab tuxumni охлаждение qilish kerakligini bu oynasi shu plastmassa oynadan qilingan ichini ko'rib turish uchun mana oddiy oynadan ham yasasa bo'ladi просто dumaloq qilib kesib olish kerak mana bu dumaloq turgani ham охлажденияga ham shu jo'ja ochganda olib olishga kerak bo'ladi bu inkubatorda yetmish sakson foiz ochyapti uyda o'zinglar yasab ko'rsanglar bo'ladi elektron termometrda gradus влажный kun oy и e, soat bo'ladi shu удобniy tarafi shu endi inkubatsiya haqida gaplashamiz tovuq bedani inkubatsiyasi haqida endi jo'jani inkubatsion davri haqida gaplashamiz birinchi oltinchi kunlari gradus o'ttiz yettiyu sakkiz namli ellik ellik besh kuniga uch marta aylantiriladi охлажденia shart emas yetti o'n birinchi kunlari gradus o'ttiz yettiyu sakkiz vlajnostь qirq besh ellik kuniga uch marta aylantirish davom ettiriladi shamollatish shart emas o'n ikki o'n sakkizinchi kunlari gradus o'ttiz yettiyu olti sal tushiriladi влажность qirq besh ellik kuniga uch marta aylantirish davom ettiriladi shamollatish boshlanadi kuniga ikki marta ertalab kechqurun o'n besh yigirma mintda o'n to'qqiz yigirma birinchi kunlari уже tuxumni yorish boshlanadi gradus o'ttiz yettiyu beshgacha tushiriladi влажность yetmish saksongacha ko'tariladi охлаждение qilinmaydi chunki qancha влажность baland bo'lsa tuxum shuncha yumshab jo'ja chiqishi osonlashadi hop aylantirish o'n to'qqizinchi kuni boshlanmasdan oldin to'xtatiladind bedan inkubatsiyasi haqida gaplashamiz birinchi 11 birinchi kunlari gradus o'ttiz yettiyu yetti влажность uh, 55 foiz uh, aylantirish kuniga uch marta shamollatilmaydi hozircha ho'p o'n ikki o'n to'rtinchi kunlari uh, gradus o'ttiz yettiyu beshgacha tushiriladi влажность uh, ham ellikgacha tushiriladi uh, aylantirish kuniga uch marta davom etadi shamollatish boshlanadi kuniga ikki marta o'n besh yigirma mintda o'n beshinchi kunda gradus o'ttiz yettiyu beshgacha qoladi Lajnes 60 oltmishgacha ko'tariladi aylantirish kuniga uch marta davom ettiriladi shamollatish kuniga 2 marta 15-20 yigirma 16-18 kunlari o'sha tuxumlar chiqish boshlanadi o'shaning uchun o'n kun boshlanmasdan oldin aylantirish охлажденияla to'xtatiladi gradus 37 gacha tushiriladi 70-80 gacha ko'tariladi aylantirishlar охлаждениеlar to'xtatiladi 16 kun boshlanmasdan oldin baqtinglarga rozi bo'lasizlar salomat bo'linglar